Tadbirkor elga madadkor. Bugun xotin-qizlar orasida ham ishbilarmon ayollar safi kengayib bormoqda. Muxbirimiz mavzuni Toshkent tumanidan davom ettiradi. Mamlakatimizda demokratik islohotlarni amalga oshirishda xotin-qizlarning faol ishtiroki inobatga olingan holda qobiliyat va imkoniyatlarini ro'yobga chiqarishlari uchun shart-sharoitlar yaratilib, tadbirkorlikka keng jalb etilmoqda. Toshkent tumanida ham ushbu ishlarning ko'lami keng. Feruza Zaripova berilgan imkoniyatlardan foydalanib, uzoq yillik orzusi tadbirkorlikka qo'l urdi. O'z ishining ko'zini biladigan bu ayol hududda istiqomat qilayotgan 30 nafar xotin-qizning bandligini ta'minladi. Buyurtmalı kelganida baravar bize bilan iş çıkarışga hareket qilarlar de. O'zlari ham qolib kechasi bo'lsa ham bize bilan birga ishlab, kim uylarga tarqatib, oborib qo'yadilar iloji bo'lsa. Ishchilar bilan yaxshi munosabatdalar de, o'rta sifatda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish lozimki, ishlab chiqarish korxonasida 8 xil yo'nalishda o'z ishining ustalari faoliyat olib bormoqda. Sohaning yetuk kadrlari salohiyatidan unumli foydalanish hamda ish rejasini aniq qo'yish tadbirkorning katta yutug'idir. Bu ishlarning ko'lami kengayib, 70 turdagi buyurtmalarni qabul qilish ishlari boshlab yuborildi. Bolachaligi kiyim tikib, kiyintirib, qiziqish paydo bo'lib, sekin-sekin mayda kiyimlardan boshlab yo'lga qo'yuvdim. Shogird qizlar bilan birgalikda nusxala yaratib, ularni ko'paytirib, butki qizlarga berib, brendimizni ko'zga ko'rsatishga harakat qilamiz. Avvalambor sifatga ahamiyat beramiz katta. Jahon bozorlarida ham, o'zimizni O'zbekiston bozorlarida ham, viloyat bozorlarida ham taniqli brend bo'lishiga harakat qilamiz sifatimiz bilan. Tanilishga harakat qilamiz. Ayolning baxti oila xotirjamligidan va yurt madadida ko'rinadi. Halol mehnat bilan bu baxtga va xotirjamlikka erishish mumkin.